Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi yana bir chiroyli darvozamizni Toshkent viloyati Angren shahriga olib kelib o'rnatdik. Mana juda chiroyli, ideal holatda olib kelib o'rnatdik. Mana ko'rishlaring mumkin. Eniga 3.35, bo'yiga 3.60 razmerga o'rnadi bu darvozamiz. Общий summasi 10 million 800 ming so'mga olib kelib o'rnatildi. 1 kvadrat metri 900 ming so'mdan olib kelib o'rnatildi. Darvozamizni materiallari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak, darvozamizni стойка lari 10 ga 5 швеллер bo'ldi. Ikki yoni tagi 10 ga 5 швеллер. Tepasi 10 ga 5 profil bo'ldi. 1.7 стена da. Ichidagi profillari 6 ga 4, 1.5lik стена, listlar esa 2lik listda bo'ldi. Mana juda chiroyli holatda o'rnatildi darvozamiz. Ko'rishlaring mumkin. Краска lariga kelsak, краска lari мокрый asfalt rangda bo'ldi. Devo краска, краска larga ham xudo xohlasa garantiya краска lar. Грунтовка si lakigacha 4 слой, 5 слой краска yeydi. Xudo xohlasa краска larga ham garantiya beramiz. Darvozamiz mana замок lari ko'rishlaring mumkin. Zubr замок har doim o'rnatadigan o'sha российский замок dan. Darvozamiz orqa holatlarini ko'rishlaringiz, orqalari ham tekis. Tepalariga sal yorug' tushib turishi uchun lazer qilib berildi. Сетка qilinib, havo ham aylanib turadi. Sal yorug' ham tushadi. Hurmatli aka ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Hamda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalaring, obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi qo'ygan videolarimizni bemalol ko'rishlaring mumkin. Xudo xohlasa keyingi краска dan oldingi, краска dan keyingi holatlarni qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, aka ukalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab xizmat qilinaveradi. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yozma dedi, Angren dedi.